Bəlkə çox incitmişəm sevdiyim insanları. Bəlkə çox aldatmışam can deyən Mix Burger shofyorlarni kutilmagan holatda xursand qiladi. Görməzdən gəlib Assalomu alaykum. etdiyim Uchta to'rtta shofyor to'xtatdik, to'xtamadi, tog'a. Ozgina bo'lsa ham Ramazon hadiyasi sizga. Qo'shimcha restoranimiz bor. Bir o'chirib so'lab qo'yamiz sizlar. Kelib tushib qolaverasizlar. Instagramingiz bormi? Mix Burger obuna bo'lib qo'ying. Onlayndan chiqib qolamiz. Albatta Mix Burgerga obuna bo'lib qo'yinglar. Mix Burgerdan ozgina bo'lsa ham Ramazon hadiyasi. Mix Burgerga bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Toshloqliklarga yuborib qo'yasizlar videoni. Mix Burgerdan Ramazon hadiyasi aka oz bo'lsa ham Shopir akalarga beryapmiz. Aka, o'ydan ochingda. Qancha o'tdingiz? 5000dan mana 50 000 so'm aka zachozga tushib qolaverasizlar hammalar. Duo qilib qo'ysalar ham bo'ldi. Aziz Navbahor aka. Yo'llang. Navbahorliklar, like bosam hamma. Sensizlik çox Mix Burgerda manzilini so'ragan insonlar uchun Toshloqda hamma bilgan baland ko'prikda bu tomoni парковка dan, bu tomoni Toshloq центр dan kelishda Mix Burger. Bemalol pastda nomerlarga telefon qilib, aloqaga chiqsalaring, доставка xizmatlari ham mavjud.